Namasi bu shunchaki hujjat emas. Belgilangan muddatlarda o'qib, tegishli imtihonlardan o'tgandan so'nggina qo'lga kiritiladigan hujjat. Lekin bugun mana shu hujjatni berish yoki olish uchun kimdir kimnidir kissasidagi pullarga ko'z olaytirmoqdaki, natijada yo'llar xatarlardan xoli manzilga aylanmayapti. Siz tasvirda ko'rib turgan bu odam haydovchi belgilangan muddatlarda o'qimay, yo'l harakat qoidalarini bilmay turib, rul boshqaruvini qo'liga olsa, oqibati qanday ko'ngilsizliklarga sabab bo'lishi mumkinligini bilmaydigan yoshda emas. Bos ustiga Farg'ona viloyatidagi avtomaktablardan birida o'qituvchi yo'riqchisi bo'lib ishlaydi. Avtomaktabda belgilangan muddatlarda o'qib, amaliy imtihonlardan o'tmagan o'rganuvchi qo'ynini esa 800 ming so'mlik puch yong'oqqa to'ldiribdi. Qancha pul oldingiz? Holat bilan tanishgan odamda beixtiyor savol tug'iladi. Haydovchilik kursida o'qigan o'rganuvchi avtomaktabda belgilangan muddatlarda o'qib, to'lovlarni amalga oshirsa-yu, birgina amaliy imtihonlardan o'tish uchun 800 ming so'm berish kerak deb qayerga yozib qo'yilgan? Hech qayerga. Bu o'qituvchining o'ylab topgan xilasi. Davlat xavfsizlik xizmati hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ishlovchi tanishlarim orqali deya o'rganuvchidan so'ralgan miqdordagi pullarni olayotganda qo'lga olingan gumonlanuvchining xunuk bu holati boshqalarga saboq bo'lishini istardik. Nima mana kuningizlar? Ayni vaqtda holat yuzasidan tergov va surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ortidagi boshqa haqiqatlar esa sud hukmidan so'ng oydinlashadi. Bu kun Maftuna Mamasidikova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.